Assalomu alaykum. Men G'ayrat va Gulruh Rahmatjonovna, bolalar shifokori, vrach-pediatr, neonatolog bo'laman. Bugun sizlar bilan bolalarning immuniteti haqida gaplashamiz. Nima uchun bolalarning immuniteti past va bolajonlar nima uchun tez-tez kasal bo'lishmoqda? Shu haqida bugun sizlar bilan gaplashamiz. Bu videoni oxirigacha ko'ring, sizlar uchun albatta kerakli bo'lgan ma'lumotlar beriladi. Hozirgi kunda ko'pincha yosh katta onalarimiz, buvilarimiz hozirgi bolalar juda ham nozik, nimaga tez-tez kasal bo'lishmoqda? Bizni davrda bolalar kam kasal bo'lishardi. Nimaga bolalar tez-tez shomillashyapti yoki boshqa protseslarni o'tkazishyapti? Misol uchun, bola oldinga qaraganda suyak sistemalarida o'zgarish bor, nimaga bolalarda yetilish vaqti sekinlashyapti degan savollarni ko'pincha berishadi. Buni keling siz bilan bugun oldingi bolajonlar bilan hozirgi bolajonlarning immun sistemasi va yetilishi haqida gaplashib o'tsak. Oldingi davrda bolalarda yashash sharoiti, turmush tarzi umuman boshqacha bo'lgan. Ular ko'proq aktiv holatda bo'lishgan, ko'chalarda ko'proq o'ynashgan, yugurishgan, ko'proq tabiiy bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilishgan va ko'proq kunligisi ko'chalarda va ochiq havolarda bo'lgan. Hozirgi kunga kelib, bolajonlarimiz ko'pincha yopiq holatlarda, ya'ni masalan uyda ko'chaga kam chiqishadi, to'g'ri bo'lgan ovqatlanish ratsioni buzilgan, ko'pincha bolajonlarimizga magazindan tayyor bo'lgan mahsulotlar sotib olib beramiz yoki o'sha kafe, restoranlardan ovqatlar olib beramiz, uyda kam ovqat yeyishadi. Bolalarni shirinlikka bo'lgan rujosi ko'paygan, bundan tashqari turli xil ichimliklar ichishadi. Mana shu holat ham bolani immun sistemasiga ta'sir ko'rsatadi va o'sib rivojlanishiga ta'sir ko'rsatadi. Va bolalar ko'pincha aktiv holatdan passiv holatlarga o'tib qolishgan, ya'ni bolalar hozirgi kunda ko'proq telefon, planshet, gadjetlardan foydalanishadi, ko'chalarga chiqib o'ynashmaydi, o'zini tengdoshlari bilan suhbatlashmaydi, ko'pincha uyda va yopiq zdaniyalarda bo'lishadi. Mana shu holatlar ham bolani o'sib rivojlanishiga ta'sir qiladi va o'z-o'zidan immun sistemasini pasayishiga sabab bo'ladi. Ko'pincha onalarimizda yoki otalarimizda yana bitta tushunchaligisi bor, ya'ni bolani bog'chaga bersak yoki ko'proq odam ko'p bo'lgan joylarga olib borsak, bola shomollab qoladi yoki tez-tez kasal bo'ladi va yuqumli kasalliklarni yuqtirib oladi degan noto'g'ri tushuncha bor. Bu juda ham katta xato hisoblanadi. Bolani kasal bo'lishi bu immun sistemasiga bog'liq. Ya'ni agar bolani uyga o'tkazib qo'yib, umuman hech qayerga chiqarmay, bog'chaga yubormasdan olib o'tirsangiz ham kasallanadigan bola kasallanishda davom etadi. Ya'ni u qanday qilib deyishingiz mumkin? Bu kattalar orqali virusli, bakteriyali infeksiyalar kontakt yo'li orqali yuqish bo'ladi. Ya'ni kattalar ishga, o'qishga borib keladi va uyga kelgandan so'ng bola bilan kontaktda bo'lgan vaqtda bola shu viruslar bilan yoki infeksiyalar bilan to'qnashadi va kasallanishda davom etaveradi. Bolani ko'proq sayr qildirib, ko'chalarga olib chiqib, o'zining tengqurlari bilan muloqotda bo'lishini ta'minlasangiz, bog'chalarga bersangiz, bola qancha erta tez viruslar va infeksiyalar bilan to'qnashsa, shuncha immun sistemasi kuchayadi. Hattoki chet davlatlarni, ba'zi bir davlatlarda bolani tug'ilgandan so'ng 6 soat ichida roddomdan chiqarib yuborishadi. Nimaga? Tezroq tashqi muhitga moslashuvchanligini oshirish uchun, ya'ni bola tezroq virus infeksiyalar bilan to'qnashib, organizmi bunga bo'lgan immunitet hosil qilishini yo'lga qo'yish uchun mana shu holatlarni yo'lga qo'yishgan. Bu juda ham to'g'ri taktika hisoblanadi. Shuning uchun ham bolalarni albatta immun sistemasini mustahkamlashda, tashqi muhitdagi insonlar bilan aloqada bo'lishi, o'zining tengdoshlari bilan aloqada bo'lishini ta'minlash kerak. Albatta, bolani immunitetini ko'tarish uchun birinchi o'rinda to'g'ri rejim tuzib berish kerak. Bu rejimda albatta uyqusi ham normal holatda bo'lishi kerak. Ko'pincha ota-onalarimiz bolani uyqu ratsioniga e'tibor berishmadi, ya'ni kech yotqizishadi va vaqtli turg'izib olishadi. Bu ham xato. Bola
qancha kech yotsa shuncha bolani o'sib rivojlanishiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni bola soat 10 gacha bo'lgan muddatda uxlashi kerak, chunki ularda soat 10 dan boshlab soat 1 gacha o'sish uchun organizmga yetarli bo'lgan gormon ishlab chiqariladi va bu gormon agar bola uxlamasa o'z faoliyatini bajara olmaydi va bolani o'sib rivojlanishidan tashqari ruhiy emotsional holatiga ham ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun albatta uyqu ratsionini to'g'irlash kerak, to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'yish kerak va albatta ko'proq sport bilan shug'ullanishni tavsiya etish kerak. Agar yoshi kichikroq bola bo'ladigan bo'lsa, tashqi muhitga ko'proq olib chiqib sayr qildirish tavsiya etiladi.